To'xtasinov Xolmurod Dilmurod o'g'li 1993-yilda Andijon viloyatining Jalaquduq tumanida tug'ilgan. To'xtasinov Xolmurod ishlash maqsadida 2015-yil oktyabr oyida Rossiya Federatsiyasining Ryazan shahriga mavsumiy ishlar bilan shug'ullanish uchun borib, u yerda xalqaro terroristik tashkilotining g'oyaviy yetakchilari ta'siriga tushgan. Rossiyadan Suriyaning Idlib shahridagi Islom davlati xalqaro terroristik tashkiloti tarkibiga borib qo'shilib, jangovar tayyorgarlikdan o'tgan. Hozirda Suriya davlatining Idlib shahrida jangovar harakatlarda ishtirok etib kelayotganligi haqida tezkor ma'lumotlar olingan. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida To'xtasinov Xolmurodga nisbatan 2019-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 124-moddasi 1-qismi chet davlatlarning harbiy xizmatiga, xavfsizlik, politsiya, harbiy adliya organlari yoki shunga o'xshash boshqa organlariga xizmatga kirish, yollanish. 155.2-moddasi 1-qismi terrorchilik faoliyatini amalga oshirish maqsadida o'quvdan o'tish, chiqish yoki harakatlanish hamda 244.2-moddasi 1-qismi dini ekstremistik, separatistik, fundamentalistik yoki boshqa taqiqlangan tashkilotlar tuzish, ularga rahbarlik qilish, ularda ishtirok etish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, 2020-yilda qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal, diniy ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.